Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar. Biz hozir оптом narxlarda gilam sotadigan magazinga kelganmiz. Rivojdan narxlari bilan. Assalomu alaykum aka, tushunsiz, sog'ligingiz yaxshimi? Rahmat aka. Gilamlarni narxlari qanaqa bo'lyapti? Metraji, to'rtga to'rtlari, uchga uchlari. Bo'ldi. Bir Bularni boshdan yana 4 metrli aka. Biz bular Samarqand Yek zavodniki. Bular kvadrati 50 ming so'mdan tushadi aka. Kvadrati 50 ming so'mdan. Bulardan bir pog'ona qalini bor. Bular ham so'rashib ketasiz aka. Endi 4 metrli. Bular ham Samarqand Yek zavodniki. Samarqand Hop, gilam. bular ham 100 ming so'mdan tushadi aka kvadrat. Kvadrati 100 mingdan tushadi. Mollarim bor. Endi bular o'rta qalin, eng oliysi aka. Endi 4 metrli bular. Bular ham kvadrati 200 mingdan tushadi aka. Hop, mana buni ham Toza paxtali Samarqand Yek zavodniki bular ham. Ko'rishlari mumkin. Har xil gullari bor. Mehmonxonalarga joy moslab olsalang bo'ladi, aboylarga moslab olsalang bo'ladi. Undan tashqari aka, bu gilomlarimizni uylarini o'lchab o'sha razmerda ham o'lchab kelish, olib borib solish xizmati hammasi ichida aka. Tikib. Hammasi ichida. Olib borib solib berishadi aka. Andaza olib pichib olishadi, uni olib kelib, tikib, hamma yo'g'ini qilib berishadi aka. Hammasi bесплатно ichida aka. Ichida, gilomning Ichida. ichida. Faqat gilomga pul to'lashadi xolos. Xizmatlari ichida bo'ladi. Xizmatlari ichida. Undan keyin gilomlarimiz nechaga necha? Hop, bular ham 3,5 metrli. Siz necha oling, ma'no olib. Bular ham 3,5 metrli. Bular ham kvadrati 200 ming so'mdan tushadi aka. Mollarim bor, endi 370 minglik. Xo'p, bular 370 lik so'rab kelganlarga bor aka. Endi ikki bular ham 50 ming so'mdan tushadi aka kvadrat. Kvadrat Почти, ha. 50 ming so'mdan tushadi. Bular ham 3,5 metrli aka. Bular Samarqand Yek zavodniki bular ham. Bular ham kvadrati 50 ming so'mdan tushadi. Arzonroq variant so'rab kelganlarga. Mollarim однотонный endi aka. Mana однотонный larni ko'rishlar mumkin. Buni qalinligini ko'ringlar aka. 1,5 santimetr chiqadi. Endi 3,5 metrli aka. Yumshoqligi gap yo'q akalar, oyoqlarim botib ketyapti. Endi 3,5 metrliklari. Bular 140 ming so'mdan tushadi aka kvadrat. Poloslarim bor, rossiyskiy poloslar. Rossiyskiy poloslar. Bular ham 50 ming so'mdan tushadi. 50 ming so'mdan kvadrat. Bular har xil gulidan bor ekan. Har xil turi bor. Mana har xil gullaridan bor ekan. Ko'rishlar mumkin. Bularim bor endi aka, bularim 3 metrli. Bularim ham kvadrati 200 ming so'mdan tushadi aka. Qalin Samarqand Yek zavodniki gilom aka. Poloslarim bor, endi 4 metrli. Bular kvadrati ham 50 ming so'mdan tushadi. Bularim bor aka, bular ham 50 ming so'mdan tushadi. Bular ham endi 3 metrli. Bular ham Samarqand Yek zavodniki. Arzonroq gilom so'rab kelganlar. Bularim bor.